Qur'on tartili. Boshlang'ich Qur'on ta'limi. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi allazi anzala ala 'abdihi al-kitaba wa lam yaj'al lahu 'iwaja. والصلاة والسلام على سيدنا محمد المصطفى وعلى آله وأصحابه ومن والاه. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. محترم قرآن مخلص لاره قرآن كريم شهيدان لاره. أولا bugünkü vaadalaşuğumuz biraz keçikeni üçün siz azizlerden özür sorayım ben. Biz bir cayda seferde uzaklıkta edik. Yo'l holatlari mana shunday ozgina kechikibroq yetib kelishimizni taqozo qildi. Alhamdulillah, Alloh muvaffaq qilib yana diydorlashib turibmiz. O'tgan darslarimizda istioza, basmala haqida o'rgan tushunchalar olib va buni ularni qanday talaffuz etilishi, o'qilishini ham o'rganib o'tdik. Keyin sura Fotihani o'rgandik. Mana bugun Qur'oni Karimning mushafdagi tartibi bo'yicha oxirgi sura hisoblangan 114-chi sura An-Nas surasini o'rganishga kirishmoqchimiz. Qur'oni Karim ko'pchiligimizga ma'lum bo'lganidek, bugungi mushaf tartibida nozil bo'lmagan, balki tarqoq nozil bo'lgan. Dastlab Iqro surasi nozil bo'lgan bo'lsa, keyin boshqa suralar mana Muddassir, Muzzammil, Muddassir, Al-Muddassir suralari, Fotiha surasi nozil bo'lgan. Lekin tartiblanishi Rasul akram alayhissalotu vassalomning vahiy asosida bergan ta'limlari asosida tartiblangan. Ushbu tartibga ko'ra, demak, so'nggi sura, mushafdagi so'nggi sura An-Nas surasi 114-chi sura hisoblanadi. Va mana shunday Qur'onni pastdan tepaga qarab ta'lim olish masalasi qiroat ilmini ta'limida, qiroat ilmi ta'limida alohida eslab o'tiladi. Aslida Qur'onni xatm qilmoqchi bo'lgan kishi, bir chekadan o'qimoqchi bo'lgan kishi albatta tepadan pastga qarab o'qishi kerak. Mana shu sunnat hisoblanadi. Namozlarda ham tepadan pastga qarab zamzura qilinadi shuning uchun. Lekin ta'limda pastdan tepaga qarab o'qish joizligini sahobai kiromlar o'zlari aytishgan va jumladan Ibn Abbos roziyallohu anhu va bir qancha sahobalar avval kichik suralarni, qisqa suralarni yodlab, so'ng katta boshqa suralarga o'tganlari va bunday ta'limni Rasul akram alayhissalotu vasallamning o'zlari ma'qullaganlari rivoyatlarda kelgan. Shu o'rinda yana bir ma'lumotni men aytmoqchiman. Ko'pchilikda iste'molda bo'lgan, gohida o'zimiz ham ana o'sha ko'pchilikning ta'sirida ishlatib yuboramiz. Aslida esa ehtiyot odob yuzasidan boshqacha yo'l tutish tavsiya qilinadi. Bu mana shu kichik suralar deb ataydigan suralarimizni nima deb atash? Ko'p odamlar kichik suralar deydi, yana ba'zilar mayda suralar deb qo'yadi. Bu iste'mol garchi gunoh bo'lmasa ham bu so'zni ishlatish, lekin Qur'onga nisbatan odob hisoblanmaydi. Shuning uchun bu suralarni qisqa suralar deyish tavsiya qilinadi. Bularning qisqaligi o'zi ham qisqa, oyatlari ham qisqa. Shuning uchun arab tilida qisar suvar, qisqa suralar deb atash odat bo'lgan va mana shuni qiroat ilmi ulamolari alohida ta'kidlaydilarki, Qur'oni Karimga nisbatan odob mana shunday nomlash. Kichik sura desangiz, go'yoki uning qadrini, qiymatini kichik deyishga tortib ketib qoladi. Garchi suralarning hajmi kichik bo'lsa ham, ularning ma'nosi buyuk. Shuningdek, mayda suralar desa, undan-da demak past saviyaga tushib qoladi. Shuning uchun bu suralarni nomlashda qisqa suralar deb aytishga odatlanishimiz ayni odob bo'ladi. Ushbu qisqa suralarning odatda o'rganilishda eng birinchi o'rganiladigan sura ham mana shu An-Nas surasi yoki Ixlos surasi bo'ladi. Biz tartib bilan pastdan
tepeye qarab o'rganib chiqamiz. An-Nas surasining nomi surada ko'p takrorlangan An-Nas kalimasidan olingan. Bu odamlar, insonlar degani. Qur'on Karimda mana shu so'z ko'p takrorlangani uchun Ya Rabbinnas, Malikinnas tarzida An-Nas so'zi ko'p takrorlangani. Deyarli har oyatning oxirida takrorlangani uchun suraning nomi mana shunday nomlangan. An-Nas surasi nozil bo'lish tartibiga ko'ra 21-chi sura o'laroq nozil bo'lgan deydi Qur'on ilmi ulamolari. Falaq surasi bundan bitta tepadagi sura esa 20-chi sura bo'lib tartibda nozil bo'lgan. An-Nas surasi 21-chi tartibda nozil bo'lgan. Xo'p, An-Nas va Falaq suralari egiz suralar hisoblanadi. Bular mazmun jihatdan ham xo'p, nozil bo'lish tartibida ham bir-birin ketin, mazmun jihatdan ham o'ta bir-biriga o'xshash, ma'nolari o'xshash va fazilatlari ham birga zikr qilinadi. Shuning uchun ularning ikkalasini bir qilib muavvizatayn, muavvizatayn. Arablar arab tilida al-muavvizatayn zal bilan panoh so'rash suralari deb ataladi. Ikki panoh so'rash surasi deb ataladi. Ushbu suraning fazilati haqida qisqacha to'xtalsak-da, so'ng suraning tilovatini qilishga o'tsak. Imom Buxoriy rahmatullohi alayh Oyisha roziyallohu anhodan rivoyat qiladi. Nabiy sallallohu alayhi va sallam har kecha joylariga yotganlarida ikki kiftlarini jamlab ularga qul huvallohu ahad, qul a'uzu bi robbil falaq va qul a'uzu bi robbin naslarni o'qib dam solib badanlarining qo'llari yetgan joygacha silardilar. Demak, Rasul akram alayhissalotu vassalom to'shakka yotganlarida uyqudan oldin mana shu 3 surani Ikhlos, Falaq va An-Nas suralarini o'qib kiftlariga dam solib qo'llari yetgan joylarigacha shu kiftlari bilan o'z badanlarini, qo'llari yetgan a'zolarini demak silar ekanlar. Avval boshlari va yuzlaridan boshlardilar. Keyin badanlarining old tarafiga o'tardilar. Old taraflar, oldin boshlari, yuzlari, so'ng old taraflari qo'llarini yurgizardilar. Buni 3 marta qilardilar. Ushbu hadis sharifdan demak Qur'onni o'qib dam urishning manfaati borligi tushuniladi. Agar shunday bo'lmaganda payg'ambarimiz alayhisolatu vasallam bu ishni qilmagan bo'lardilar. Va xususan mana shu suralarda ana shu dam solish ma'nosida mana shu suralarda alohida bir fazilat borligini ham ushbu hadis sharifdan o'qishimiz mumkin. Shuning uchun Qur'on o'qilgan nafasda manfaat borligini ulamolar bir ovozdan ta'kidlaydilar. Jumladan ichimlik suvlariga Qur'onni dam urib o'qishni ham tavsiya qiladilar. Masalan, ba'zi bir bemorliklarda yoki jin chalgan paytida mana shu suralarni, aynan mana shu suralarni va boshqa ruqiya oyatlarini o'qib, o'qilganda suvga nafas tegadigan qilib suvni yaqinroq olib kelib o'qib, shu suvdan iste'mol qilinsa, payg'ambarimiz alayhisolatu vasallam kaftga dam urib badanlariga silaganda Qur'on nafasidan barakotni mavjudligini anglatgan bo'lsalar, biz ana o'sha barakotni bevosita suvga yetishini umid qilamiz va ana shuni ulamolar buni demak hayotlarida ko'p bora sinaganlar. Imom Buxoriy ushbu hadis sharifni uyqu oldidan Qur'on o'qish degan sarlavha bilan keltiradilar. Demak, uyqu oldidan mana shu suralarni o'qib, o'zga dam solib yotish sunnat hisoblanadi va albatta bu manfaatli hisoblanadi. Ushbu hadisning boshqa rivoyatlari ham bor. Unda ayrim to'ldiruvchi ma'nolar ham bor. Oyisha roziyallohu anho aytadi.
Nabiy sallallohu alayhi va sallam vafot topgan kasalliklarida muavvizotlar bilan o'zlariga dam solardilar. Rasulimiz alayhissalatu vasallam vafotlardan 2 haftacha oldindan bemor bo'lganlar, ungacha kasal bo'lmaganlar. O'sha bemor bo'lganlarida demak o'zlariga muavvizot, ya'ni panoh so'rash ma'nosidagi oyatlar va duolarni o'qib o'zlariga dam solardilar. Og'irlashib qolganlarida u zotga o'shalar bilan o'zim dam solar va barakoti uchun o'z qo'llari bilan silardim. Oyisha roziyallohu anha Rasul akram alayhisolatu vasallam oxirgi kunlarida og'irlashib qolgan paytlarida ham mana shu suralar, duolarni o'qib u zotga dam solgan ekanlar. Faqat dam solganda o'zlari o'qisalar ham Rasul akram alayhisolatu vasallam o'zlari o'qishga hollari yo'q. Oyisha roziyallohu anha o'qib qo'yibdi. Lekin Oyisha roziyallohu anha o'z qo'liga dam solib Rasulullohga silamasdan Rasulullohning qo'llarini barakotidan umid qilib, damni Rasululloh alayhissalotu vasallamni qo'llariga urar ekanlarda, o'sha o'z qo'llari bilan Rasululloh alayhissalotu vasallamni tanalarini silab, qo'lni yurgizar ekanlar va o'zining o'z qo'llaridan baraka umidida mana shunday qilardim, deydi Oyisha roziyallohu anha. Buyuk muhaddislardan Ma'mar İmam-ı Zuhri, büyük tabiinlerden İmam-ı Zuhri'den soruştu. Kandey suflardılar? Deyip soradım, dedi Ma'mar Zuhri'den. Zuhri'den men kandey suflardılar deyip sorasam, iki kollarige suflar, sün ikkelesi bilen yüzlerini silerdiler, dedi o. Deyip aytadı Ma'mar. Bana şu cayda ham, cüde bir katta mana var, hakikat var. Muhaddisler, Resul-i Ekrem aleyhissalatu vesselam ve sahabalarının amallarini mana shunga o'xshash juda bir daqiq e'tibor bilan o'rganganlar. Oyisha roziyallohu anha qo'llariga dam urib yoki Rasul akram alayhissalatu vasallam qo'llariga dam urib tanaga silar ekanlar desa, o'zicha qilib keta olmagan shuni. Qanday qilar ekanlar shuni? Mana shu savolni berishgan va sahobalardan tortib mana shu muhaddislarimizgacha buni ko'rsatib ham berishgan. Mana Ma'mar Zuhriydan so'rayapti, Zuhri uni o'z ta'biri bilan ifoda qilib ko'rsatib beryapti. Imom Zuhri buyuk muhaddislardan bo'lganlar. Mana shunday qilib bizning dinimiz Rasululloh alayhissalotu vasallamdan boshlab o'sha zotdan sof holatda ana shunday daqiq joylarigacha naql qilingan. Imom Muslim va Imom Termiziy Uqba ibn Omir roziyallohu anhudan rivoyat qiladi. Uqba ibn Omir aytadilarki, menga Rasul akram alayhissalotu vasallam Uqba ibn Omirga, menga shu kecha nozil qilingan oyatlarni bildingmi? Ularning misli hech ko'rilmagan. Ular qul a'udhu bi robbil falaq va qul a'udhu bi robbin nas suralaridir, dedilar. Demak, bu suralarni payg'ambarimiz alayhissalotu vasallam ana shunday ta'rifladilar. Ular misli ko'rilmagan suralar. Ular bugun bu kecha menga nozil bo'ldi degan ekanlar. Imom Abu Davud va Imom Nasoiylar Uqba ibn Omir roziyallohu anhudan rivoyat qilgan hadisda u kishi aytadilar. Rasululloh alayhi salatu vasallam tuyalarini Rasululloh alayhi salatu vasallamning tuyalarini safarda yetaklab ketayotgan edim. U zot, ey Uqba, senga eng yaxshi 2 surani o'rgatib qo'yaymi, dedilar-da. Qul a'udhu bi robbil falaq va qul a'udhu bi robbin nas suralarini o'rgatdilar. Yana bir rivoyatda Uqba ibn Omir roziyallohu anhu aytadi. Rasululloh alayhi salatu vasallam bilan birga Jofa bilan Abvo orasida yurib borar edim. Bizni yomg'ir va qorong'ulik qoplab olgan edi. Ya'ni yomg'irda qolib ketgandik ham nihoyatda tun qorong'usi hamma joyni qoplagan payt edi. Rasululloh alayhissalotu vasallam muavvizatayn ila panoh so'ray boshladilar. Ya'ni panoh so'rash suralari, oyatlari, kalimalari ila Rasululloh alayhissalotu vasallam panoh so'ray boshladilar va aytdilarki, ey Uqba, mana shu 2 panoh so'rash suralari, Qul a'udhu bi robbil falaq va Qul a'udhu bi robbin nas suralari ila panoh tila. Hech bir panoh tilovchi bu ikkisichalik
panoh so'raydigan so'zlar, kalimalar ila panoh so'ray olmaydi, dedilar. Demak, panoh so'rash zararlardan Allohdan eminlik tilash ma'nosida eng kuchli duo, eng maqbul oyatlar, demak, eng demak ta'sirli hisoblangan oyatlar aynan mana shu ikki suraning oyatlari hisoblanadi. Uqba ibn Amr roziyallohu anhu aytadilarki, Rasululloh akram alayhissalotu vasallam yo'lda shunday dedilar-da, keyin borib manzilga tushganimizda namoz o'qib berdilar va namozda imomlikka o'tib o'sha ikki surani, Falaq va An-Nas suralarini Zam sura qildilar. Demak, bu suralarning ana shunday alohida bir fazilatlari hadis shariflarda zikr qilingan ekan, bu suralarni yodlash hammamiz uchun nihoyatda dolzarb bo'ladi. Va mana shu suralarning ta'siri, ularning foydasi, ulardan istifoda qilishimiz tugal bo'lishi uchun ham bu suralarni imkon qadar to'g'ri o'qishimiz, to'g'ri talaffuz qilishimiz lozim. Qur'on asliga, nozil bo'lgan suratiga qancha yaqin tilovat qilinsa, uning ta'siri shuncha kuchli bo'ladi. To'g'ri, masalan, o'quvchi qorining ixlosi albatta bu borada katta ta'sirga ega. Lekin ayni paytda Qur'onning asl holati, nozil bo'lgan suratini qancha ifoda qilsak, ana o'sha nozil bo'lgan holatiga qancha yaqin tilovat qilsak, Qur'onning ta'siri shuncha ko'p bo'ladi. Imom Ibnul Jazariy rahmatullohi alayhi aytadilar, Qur'onni turli juda maqomini keltirib ohanglab o'qiydigan, ohang qilib o'qiydigan, tarannum qiladigan qorilar ham bo'ladi, ularni ham tinglovchilari bo'ladi. Lekin men kuzatdimki, deydi u kishi, ana o'shanday ohangni do'ndirib joyiga qo'yadigan qorilardan ko'ra xalq, musulmonlar tajvidini zo'r ado etadigan, harflarini, kalimalarini asli, demak, Rasul akram alayhissalotu vassalomdan o'rganilgan suratga yaqin o'qiydigan, tajvidini joyiga qo'yadigan odamlarning qiroatiga odamlar ko'proq quloq tutar va ularning atrofida ko'proq jamlanar ekan. Shundan bildimki, deydi u kishi, Qur'on qiroatining ta'siri, demak, manfaati ko'p bo'lishida Qur'onni asl holatida tajvidiga muvofiq o'qishning ahamiyati katta. Endi surai kalimani o'rganishga o'tamiz. O'qilgan, o'tilgan suralarni topshirish uchun ayrim qori birodarlarimizni mas'ul qilgan edik. Ularga topshirilgan suralar, darslarni, saboqlarni men o'zim ham ba'zan eshitib turibman. Ana o'shandan xulosa qilib, basmala, bismillahir rohmanir rohim degan ayrim xatolarga ishora qilib o'tib, keyin suraga o'tmoqchiman. Ko'pchilik bismillahir rohmanir rohimda roni bitta aytib qo'yar ekan. Bismillahir rohmanir rohim. Bismillahir rohmanir rohim. Yo'q, ro ikkita bo'ladi. Bismillahirrohmanirrohim. Bismillahirrohmanirrohim. Ikkinchi eng ko'p uchraydigan xato roni takrorlash, uning takridini ko'paytirib yuborish. Bu borada biz darslikda o'tganmiz. Roni talaffuz etishda uning takrir degan, ya'ni titroqlik sifati bor, lekin bu sifat haddan ortib ketsa ro ko'payib ketadi. Bu narsa ro shaddalik bo'lganda yana ham e'tibor berishni talab qiladi. Chunki ro shaddalik bo'lganda o'zi ikkita ro talaffuz qilinadi. Ana o'shanda til ko'proq titrab ketsa, ro ikkita emas, 4 ta, 5 ta, 7 ta bo'lib ketishi mumkin. Masalan, bismillahir rohmanir rohim. Xuddi roni do'ndirib aytayotganga o'xshab aytishingiz mumkin, lekin bu xato. Bu yerda ikkita ro bor. 7 ta, 4 ta, 5 ta ro yo'q. Bismillahirrohmanirrohim. Buning uchun nima qilinadi? Tilni mahrajga, tanglayga urganda, til oldini nimaga urganda, tanglayga, milkka urilganda masofani to'g'ri ushlash kerak va tilni ko'p
titrab ketishini oldini olish kerak. Tilni sal bosib ushlab qolish kerak. Ar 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 Bismillahir Rahmanir Rahim. Shu bilan birga 3-chi ko'pchilikda uchrayotgan xato bu roni noaniq aytish. Bismillahir Rahmanir Rahim. Til bormayapti umuman tanglayga. Tilni mahrajiga olib borish kerak va aynan tanglayni oldiga, milkning tepasiga urishga harakat qilish kerak. Xo'p. Endi sura karimani o'rganishga kirishamiz. A'udhu billahi minash shaytonir rajim. Bismillahir Rahmanir Rahim. قُلْ أَعُوذُ بِرَبِّ النَّاسِ قُلْ أَعُوذُ بِرَبِّ النَّاسِ قُلْ أَعُوذُ بِرَبِّ النَّاسِ مَلِكِ النَّاسِ مَلِكِ النَّاسِ إِلَٰهِ النَّاسِ إِلَٰهِ النَّاسِ مِن شَرِّ الْوَسْوَاسِ الْخَنَّاسِ مِن شَرِّ الْوَسْوَاسِ الْخَنَّاسِ الَّذِي يُوَسْوِسُ الَّذِي يُوَسْوِسُ فِي صُدُورِ النَّاسِ الَّذِي يُوَسْوِسُ فِي صُدُورِ النَّاسِ من الجنة والناس من الجنة والناس من الجنة والناس Endi bu surada ko'p uchraydigan xatolarga to'xtalib o'tsak. Birinchisi qul. Qul kalimasida ko'pchilik qul, qul qofni sirg'altirib yuboradi. Shuni imkon qadar sirg'altirmay aytishga harakat qilishimiz kerak. Qul. A'uzu. Ko'p odam qulavuzu, qulavuzu deydi. Yo'q. Qul a'uzu hamza chiqsin. Ajrasin. قل أعوذ أعوذ مس أعو أعوذ ذال ده تلباسشنه اونت مس دیک کرد ذال نه زادی باید سر تمام سوژنیم معناش رو بزرگ بزرگ کتره شنیدی چون ذال ده تل نه اینن مخرجیه
olib kelish kerak. Qul a'udhu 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 a'udhu. Ikkalasida ham zammada lab va tilning harakati o'z me'yorida, demak, harakatlanishi lablar oldiga cho'tchayish kerak. Bi robbin nas. Bi robbin nas. Shu joyda robdagi b'ni birinchisini jarangsiz qilib qo'yish holatlari ko'p. Bi robbin nas. Demak, bunga ham e'tibor berishimiz kerak. Robbil alaminda ham buni aytgan edik. Bu yerda ham xuddi shu. Bi robbin nas. Malikin nas. Maliki so'zida ko'p odam lamdagi kasrani chala aytib qo'yadi yoki tushirib qoldiradi. Bizning o'zbek tilida shu i unlisini chala aytish bor. Masalan, kitob degandagi i bilan bilan so'zdagi i bir xil aytilmaydi. Qur'onda esa har doim i to'liq bir xilda aytilishi kerak. Maliki, mali, maliki, malikin nas. An-nas kalimasida shu nechta kelgan bo'lsa doim an-nas kalimasida nun shaddali bo'lgani uchun unda g'unna qilinadi, bir oz ushlab turiladi. Lekin bunda e'tibor berish kerak, faqat burun tovushdan iborat bo'lib qolmasin nun. An-nas an-nas bi robbin nas. Bunda faqat dimoq bo'lib qolyapti. Og'izdagi nunning og'izdan chiqadigan ulushi ham og'izda hosil bo'ladigan ulushi ham, demak, to'liq hosil bo'lish kerak. Bi robbin nas. Ko'p odam annas kalimasida mana shu qul a'udhu bi robbin nasda vaqf qilganda nas qilib yoga moyil qilib yuboradi. Bu narsa bizning qiroatiga ko'ra noto'g'ri hisoblanadi. Ilahin nas. Ilahin nas. Ko'p odam ilahin nas lamni alfini to'liq cho'zmay aytadi. Yo'q. Ilahinnas to'liq cho'zilish kerak. Ko'p ham emas. Ilahinnas u ham durust emas. Ilahinnas. Ilahinnas. Ayrim odamlarimizning lahjasida shu narsa bor. Ilahinnas hani qattiq qiladi. Ilahi. Bu nihoyatda qo'pol xato. Ilahinnas. Ilahi degan kasra ham to'liq chiqish kerak. Hop. Eng ko'p sodir bo'ladigan xato mana shu keyingi oyatda. Min sharri. Ko'p odam min sharri. Min sharri. Biz ixfo qoidasini hali o'tganimiz yo'q. Inshaalloh kelgusi tajvid qoidalarini o'rganganda buni o'rganamiz. Lekin talaffuzni bilib olishimiz kerak. Bu yerda nun to'liq aytilmaydi. Shin undoshning ostiga yashiriladi. Ya'ni nutq a'zolarini shinning talaffuziga moslagan holatda bir muddat ikki harakat taxminan ushlab turib, so'ng shin undoshi aytiladi. Bu quyidagicha: min sharri. Min sharri. Kasrani cho'zib qo'yish ham durust emas. Min sharri. Shu bilan birga nunni ixfo qilaman deb shin ya bilan bir joydan chiqadi. Yaga moyil un tovush chiqarib qo'yish ham yaxshi emas. Min sharri. Min sharri. Bu yo. Ya undosh chiqyapti. Bu xato. Min sharri. Min sharri. Ikkinchi eng ko'p xato aytiladigan kalima bu sharri kalimasi. Ko'p odam bu roni yo'g'on aytadi. Sharri. Sharri. Hech bunday emas. Ro undoshi shaddali bo'lganida qaytarib aytamiz. Doimo keyingi roning talaffuziga tobe tarzda aytiladi. Ikkalasi ham bir xil aytiladi. Agar demak, shaddali roning birinchisi sokin, ikkinchisi harakatli bo'ladi. O'sha olgan harakati kasra bo'lsa, ikkala ro ham shaddali ro, ikkalasi ham demak ingichka aytiladi. Zamma yo fathali bo'lsa, yo'g'on aytiladi. Tafhim qilinadi. Sharrida ro kasrali turibdi. Shuning uchun sharri, sharri ingichka aytilishi kerak. Sharri deb yo'g'on aytish tajvid jihatidan yanglish hisoblanadi. Xo'p. Sharri, min sharri.
shinni yo'g'ini aytib yuborish holatlari ham uchrab turadi. Bu ham xato. Sha. Sharri. Endi roni titroqlik sifatini ko'paytirib yuborish ham ko'p uchraydi. Sharri, sharri. Bunda ro ko'payib ketadi. Sharri, sharri. Mana shunday. Xo'p. Min sharri sharril waswas. Xo'p, al-waswas kalimasida al-waswas kalimasida vavning labni cho'chchaytirib talaffuz etilishiga e'tibor berish kerak. Waswas. Min sharril waswas deb talaffuz qilish bu Qur'on tajvidiga munosib emas, noto'g'ri hisoblanadi. Ikkala labdan min sharril waswas al-waswas al-waswasil xonnas. Ba'zi odamlar xonnasni xannos deb aytadi. Bu o'zbekcha forsiy talaffuz. Aslida esa xo o yo'g'onlik bilan nun esa annas doimgidek ingichka aytilishi kerak. Al-xonnas allazi. Shu allazilarda hamza tushib qolish holati ko'p. Allazi a yerda u yerda vasliya hamza bor. Allazi allazi yuwaswis. Shu joyda allazining maddi madliyasini yuwaswisunu yuwaswisudagi ya undoshiga ulab yuborish holati bu ham arabda ham ajamda ham ko'p uchraydigan xatolardan hisoblanadi. Shuning uchun tajvid ulamolari bunga e'tibor berishni alohida ta'kidlaydilar. Allazi yuwaswisu. Bunda ya'ni farqli ajratib aytish uchun mana shu ya'dagi zammani to'liq aytish kerak. O'shanda ya undoshi yaxshiroq ajraydi. Yuwaswisu. Yuwaswisu. Bu ham xato. Yuwaswisu zammani to'liq aytish kerak. Fi sudurin nas. Yuwaswisu. Rosa ko'p odamda men o'zim kuzatganman. Yuwaswisu deb cho'zadi. Keyingi u sinda vav maddiya yo'q. Madli va vav yo'q u yerda. Uni qisqa unli u sifatida, u shaklida aytish kerak. Yuwaswisu bo'ldi. Yuwaswisu bu xato. Yuwaswisu. Ba'zi odamlar yuwaswisu deydi. Yuwaswisu bu ham xato. Yuwaswisu. Yuwaswisu. Fi sudurin nas. Demak, sudur so'zida ko'p odam yo sodni inglizcha qilib sudur deb bir yo'la dalga qo'shib inglizcha qilib tashlaydi. Yoinki sodga qo'shib dalni yo'g'on qilib aytadi. Sudur, sudur. Yo sudurin nas, yo sudurin nas. Ikkalasi ham demak yanglish. Sod yo'g'on dal ingichka bo'lishini alohida e'tibor bilan talaffuz qilish kerak. Sudurin nas. Sudurin nas. Shu sudur so'zida ham sodda labni cho'chchaytirishni unutmaslik kerak. Sudur bo'lmasin, bo'lmasin. Sudurin nas. Minal jinna. Shu jinnada jinna kasrani chalaytish holati ko'p uchraydi. Jinna. Ji minal jinnati. Minal jinnati wan nas. Minal jinnati wan nas. Sura Karimaning oyatlari hammasi annas so'zi bilan kalimasi bilan yakunlangan. Bitta e'tibor beradigan joyimiz mana shu annaslarda g'unnani bir xil qilishga harakat qilsak nihoyatda go'zal bo'ladi. Xo'p. Endi suraning mazmuni bilan qisqacha tanishsak-da, undan so'ng surani yana
bütünüce okup koyamız. Allah subhanahu ve teala bu ayet kerimede, bu surede Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam'a emr eterek surenin birinci ayetini hitap bilen başlaydı. Kul e'udhu eytin ey Habibim, eytin ey Muhammed aleyhisselam. Men odamlarning Robbidan panoh so'rayman. Malikinnas odamlarning podshohi bo'lgan zotdan. Ilahinnas, ilahinnas odamlarning ilohi bo'lgan zotdan. Nimadan panoh so'rayman? Min sharril waswasil xannas. Ko'rinib ko'rinmay qoladigan vasvasachi shaytonning yomonligidan panoh so'rayman. Allazi yuwaswisu fi sudurin nas. U shayton odamlarning ko'ngillariga, qalblariga vasvasa soladi. Minal jinnati wan nas. Bunda shaytonlar jinlardan bo'lsin, insonlardan bo'lsin, hammasidan panoh so'rayman. Mana ko'rib turganingizdek, sura Karimaning boshidan oxirigacha ma'nolari panoh so'rash mazmuniga chambarchas bog'liq. Endi sura Karimani butunicha o'qib qo'ysak, bu inshaalloh biz uchun uyga vazifa hisoblanadi. بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس صدق الله العظيم. Demek ushbu sura hammamiz uchun vazifa bo'lsin. Bu surani yodlamaganlarimiz yodlab olamiz. Yodlaganlarimizda xato bilan yodlagan joylarimiz bo'lsa, xatolarni mashq qilib to'g'rilab olishimiz kerak. Xatolarni to'g'rilashda bir narsani men ta'kidlab qo'yishim kerak. Masalan, xato yodlab olgansiz, yuqorida aytganimizdek, xatolardan biri sizda bor. Aytaylik, min sharrida roni yo'g'ini aytyapsiz, sharri deb. Qanday to'g'rilaysiz? U surani butun o'qib to'g'rilayman desangiz to'g'rilanmaydi u. Aynan o'sha kalimaning o'zini yoinki o'sha oyatning o'zini olib takrorlab, mana shu bilan xato to'g'rilanadi. Siz masalan 100 marta, 200 marta, 500 marta u so'zni xato o'qib, zehinga joylab olgansiz. Xotiraga o'sha xato bo'yi joylanib ketgan. Bungacha siz 100 marta, bir necha 100 marta o'qib olgansiz. Endi uni to'g'rilash birdaniga 4 ta, 5 ta o'qish bilan bo'lmaydi. Uni to'g'rilash uchun ham hech yo'q o'shanga yaqin o'sha oldingi takrorni yuvadigan, bosadigan darajada mashq qilib takrorlash kerak.
Min şerri, min şerri, şerri qilib o'sha so'zning o'zini olib mashq qilib xato to'g'rilanadi. Va xato to'g'rilandi-yu bo'ldi deb o'tib ketmaslik kerak. O'sha to'g'ri talaffuzni mustahkamlab olish lozim. Yana bir e'tibor beradigan bu surada sodir bo'lishi ehtimoli bo'lgan xatolardan biri suraning oyatlari yakunidagi sin undoshini chala aytish. Annas ketdi, sin bormi yo'qmi bilmayapti. Annas shu sin bilinishi uchun ozgina urg'u berish kerak. Bi robbinnas malikinnas demak havoni ko'proq yuborib biroz urg'u bilan kuch bilan talaffuz qilinsa sin undoshini ana shunda sin to'liq talaffuz bo'ladi va to'liq eshitiladi. Alloh subhanahu va taolo o'zi hammalarimizga madadkor bo'lsin. Demak bugungi darsimiz mana shu bilan yakuniga yetadi. Falaq surasini inshaalloh kelgusi uchrashuvimizda o'rganib o'tamiz. Kelgusi uchrashuvimiz mana shu kelayotgan dushanba kuni inshaalloh 4-chi bo'ladimi? 4-chi dekabr kuni yana mana shu sizlarga qulay bo'lgan uchun tanlangan soat kechki soat 8:00 da olib boramiz inshaalloh kelgusi uchrashuvimizni. Unda Alloh nasib qilsa Falaq surasini o'rganamiz va Rasululloh alayhi salatu vasallamning qiroatlarini ham qanday bo'lgani haqida biroz to'xtalib o'tmoqchimiz. Men bugun aytishni niyat qilgan edim. Bugun Rabiul avval oyining 12-chi kuni deb. Chunki Mavlud oyining asosiy xususiyati, Mavlud oyining alohida e'tibor bilan kutib olinishi, o'tkazilishidan ko'zlangan maqsad bu payg'ambarimiz alayhi salatu vasallamning siyratlarini o'rganish hisoblanadi. Biz Qur'on o'rganayotgan ekanmiz. Birinchi ustozimiz Muhammad sallallohu alayhi va sallamning qiroatlari qanday bo'lgan degan savolga qo'ldan kelgancha javob berishga harakat qilish niyatidamiz. Albatta bunga hammamiz qiziqamiz. Chunki Rasululloh akram alayhi salatu vasallamning qiroatlarini tinglash hamma mu'minning orzusi bo'lishi tabiiy. Lekin Alloh bizga bu dunyoda hozircha nasib etmagan ekan. Hech yo'q o'sha qiroatning vasfini bilib olaylik. O'sha qiroat orqali Rasul akram alayhisalatu vasallamning aynan Qur'on o'qishlaridagi siyratlarini o'rganish bilan bu Mavlud oyiga Qur'on darchasidan, Qur'on derzasidan bir boqishga harakat qilamiz. Bugun vaqtimiz demak sig'dirmay qoldi. Alloh nasib qilsa kelgusi suhbatimizda mana shu mavzuga ham to'xtalib o'tishga harakat qilamiz. E'tiborlaringiz uchun tashakkur. Alloh subhanahu va taolo hammalaringizga ajrlar, savoblarni ko'paytirib bersin. Har bir harakatimiz ibodat. Mana shu talaffuz, mana shu harakatda charchog'imiz ibodat. Olimning uyqusi ibodat degani shundan. U ibodat ilm, ilm izlab, ilm o'rganib charchaydi va dam olishi ham ilm uchun bo'ladi. Turib yana ilm o'qiydi. Mana shunday maqomda turibmiz. Talibi ilmli maqomida turibmiz. Alloh hammalarimizni mana shu maqomda o'zining huzuriga chorlashini Parvardigordan doim so'rab yuraylik. Buyuk-buyuk allomalar umrining oxirigacha yuzlab, minglab shogirdlarga dars berayotgan paytlarda ham kimningdir huzurida ilm talabini davom ettirishga intilishgan ekan. Nega bunday qilasiz desa, men Allohning huzuriga talib ilm bo'lib borishni, talib ilmlar safida yo'l o'qishni Allohga istayman degan ekan, deb aytgan ekanlar. Siz bilan biz ana shunday buyuk bir maqomda ilm talabidamiz. Alloh o'zi hammalarimizga madadkor bo'lsin. Bugungi yurtimizdagi o'zgarishlar, bugungi mana shu yurtimizning mustaqil bo'lgandan beri qo'lga kiritayotgan yutuqlarimiz, dinimiz, Qur'on o'rganish borasidagi imkoniyatlarimiz alhamdulillah ko'pchilikka bir ko'zimizga quvonch bo'ladigan yaxshilik tomonga o'sib boryapti doimo. Buni shukri uchun ham biz mana shu mehnatlarni
erinmasdan qilishga harakat qilishimiz lozim. Alloh subhanahu va taolo o'zi madadkor bo'lsin. E'tiborlaringiz uchun tashakkur. Vassalomu alaykum va rahmatullohi va barakotuh.